Hammaga assalomu alaykum, bolalar. Bugun men sizlar bilan Studi Zodverse kanalidaman, bolalar. Bolalar, bugun biz qishloqi bilan Squid Game, ya'ni kalmar o'yini o'ynaymiz. To'g'rimi, qishloqi? Qani, gapirishing mumkin, ijozat beraman. Qani, sen o'zi bu yoqqa yaramas. Ha, men bugun men artin kiminigi sening isming Zodi garang. A o'sha Zodini men bugun nima azoblayman. Qaysi tanlaysan, ukam qolish tanlaysan, bilaman, tanla. Qizil tanlaymi, o'zi uni o'ldiraman. Давай, tanla qolishdi. Aytgancha, qizil kimga qiziq bo'lsa, qizil ketish degani, nima, yashil Squid Game'dan qolish degani. Qani, yur bo'lmasa. Sabr qani, nimani o'ylab bo'laychi. Seni kutishingga ancha vaqt kerak-da, men kutishimga ham yurchi, ko'ramiz hozir. Nima, meni to'g'riga ketyapsan? Yo'q, qishloqi, ichingda nima kelgansan? Nima ishing bor? Yur, tamom, yur, ketdik, ukasi. Yur, qandaysan, братан? Unga nima deysan? Ketdik, bo'ldi. Mana bu yerdan kulamiz, jilmayamiz. Normal jilmay, bo'pti, yur, ketdik. Ketdik, yur, ey, orqamdan, ey, joyga tegding sen ham. O'zim yurishni bilaman. Men shu yerdan chiqishim kerakmi? Ha, chiqasan, yur. Nima buncha mening qotyapti? Nima? Bu onlayn bo'lgandan keyin qotardi kerak. Xo'p, qayerga borish kerak? Hozir o'ylab olinchi. Yur, qani bu yoqqa. Yur. Ketdik. Mana shu yer. Aniqmi? Chekki-pokki qilib tashlayman. Mana shu yer, yo'yaman. Bir blok g'isht. Bir blok g'isht? 200% ehtimol bilan mana shu yerda. Aldashdi. Men senga nima degandim? Bu yer emas deganmidim? Men ham qayerdan bilay, birinchi marta kiryapman bu kartaga. Yur, ketdik. Yana 3 soatcha qishloqi meni aylantirib yurdi va nihoyat aniq shu yermi o'zi? 100% garantiya. Uy, topdim. Yur, ketdik, kir. Birinchi o'yining mana, kir. Yana aldashdimi deyman. Qishloqi, bo'ldi, bo'lmasa chiqib ketaman. Yo'q, bo'pti, zo'r, shu yer ekan. Qani, ikkinchi. Hozir men nimani aytaman, ketaman, u senga qo'rqinch aytadi. Qimirlasang o'lasan, bilasan, buni ham o'zi xulosdan yurib ketdi. Bu xullas ketdi. Ovoz to'g'rilab olay. Ovozni to'g'rilaymiz. Animator red light. Bolalar, qimirlaganga kirmasa kerak bu bola, bu juda ham zo'r. Sizlar tezroq videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, chunki bu juda muhim, aytganimdek. Qani, Okawa, to'xta, to'xta, to'xta. Ket, ket, okawa, oki, pianino. To'xta. Yo'q, qo'g'irchoqni kallasidan ko'rlatdingmi? Ana shuncha ko'rib aytgandim-da, okawa, oki, pianino. To'xta. Hech nima bo'lmadi-yu. To'xta, ona bo'ldi. U qishloqqa sen dahosan redstone bo'yicha Okawa, oki, pianino. To'xta. To'xta. To'xtadingmi? Da, to'xtadim, lekin okawa, xullas, qishloqqa men o't, o, men bu yerdagilarmi deyman. Da, shuni bos, bitta zo'rish bo'ladi. Demak, yana shu yerdamiz. Qaysi tanlaysan? Albatta, yana qo'yishdi. Yaxshi bolajonim, qani, ketdik orqamda. Yana 2 soatchadan so'ng biz yana yetib keldik. Qishloqi, bo'ldi. Men umuman charchadim. Sabr qil, mana kir, mana bu poyezdchaga. O'p ketyapti-ku. Nima, qolsinmi? To'xta, poyezdcha, to'xta. Hozir qo'shiq qo'yiladi. Qo'shiq tugagandan so'ng kirasan. Nima qilib chiqdim yo'qqa? Redstone to'g'radi. Buncha sekin? Ha, tez bo'lsinmi? Yo'qoli. O'zing o'zing bozor taxladim, bir qop g'isht. Yo'q, adashib ketdim. Bir blok g'isht. Bo'ldi, gapirmadim. Gapirma. Gapirmadim. Gapirma. Bo'ldi, bo'ldi. Bilmayman hech nimani, jim. Yaxshi, yaxshi. Va men shu yerda o'tirib o'raymi? Yo'q, qo'shiq tugadi, bo'r. Nimaga aytmaysan? Qani, qani, tezroq qaysi xonaga kirish kerak? Mayli, mayli, chiki-puki. Men rangini aytishim kerak edi, mayli, ikkinchi o'yindan. Qishloqi, chiqaveraymi? Chiq, kerak. Yo'q. Chiqa, chiqmasang, chiqa edi, chiqmaysan. Nimalar qilyapsan? Bo'ldi, jim. Poyezd kelishini kutaymi? Yo'q, bor. Yaxshi. Chiki-puki. Nima, mendan ko'chirdingmi? Yo'q. Ehtimoldan yiroqliging uchun birinchi bo'lib bu so'zni men aytdim. Tushundingmi? Chinki Punki bu faqat menga yarashadi. Mayli. Ovozimga e'tibor bermanglar bolalar. Men shamollaganman, lekin shamollagan bo'lsam ham sizlar uchun like bosib nima qilyapman. Yugur, garang, yugur. Yashilni tanla. Mana-ku yashil. Молодец, xona ichida gaplashasizlar. Xullas do'stlar, videoga like bosib obuna bo'linglar, chunki men shamollagan holimda ham qishloq bilan gaplashyapman. Bo'ldimi, chiqaymi? Chiq. Nima deyapman? Chiqdan chiq demoqchimanda, xullas bo'ldi, chiq. Xo'sh, pachog'ala, qaysini tanlaysan? Qizilini. Nima? Yo, shundoq bo'lsa ketdik. Bo'ldi, o'zim yo'lni aniqlab oldim. Вот bu yoqqa uka, bu aka yo'l boshlaydi. Вот bu yoqqa. Shu eshigini to'g'ri qilsang o'lasanmi? Men nimjonlar uchun yo'l qilmayman, bilib qo'yishini. Men faqat zabardast, ajoyib bir qo'lidan bir ish keladiganlar uchun men eshik ajoyib shunday eshiklar qilaman. Sendek pachoqlar esa bu eshiklarni yomonlashdan bu yoqqa kelmaydi. Va men shuncha joyda qarang, birinchidan buni men o'zim qurganim yo'q. Nima? Men aytdim-ku boshida o'yin kartasi deb esingda bo'lsa, sen o'zing esing qanday esing kirdi chiqdi bo'lib ketgan, shuni bilasanmi, pachoq? Buncha meni ham yomonlashdi. Boshqa o'zingchi. Men osmondagi oppoq qo'yman. Osmondagi oppoq qo'y. Osmondagi shahzodaman, kechirasan, adashib ketdim. Qishloqqa aniq shu yermi? Chinki Punki. Uzr, bu yoq emas ekan. Yur, ketdik mana bu yoqqa. Yur, tezroq, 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 tezroq. Xullas, qishloqqa. Nima? Bolalarga, obunachilarga gaping yo'qmi? Ha, aytgancha, bolalar, obunachilar, videoga like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Demak, ha, videoga like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, chunki bu juda juda muhim. Biz tezroq 700 ta bo'lishimiz kerak va shundagina men bilan videolar ko'proq chiqadi. Albatta meni yaxshi ko'rasizlar-ku, to'g'rimi? Agar Zodi legenda desanglar, kommentariyada Zodi legenda deb like bosib qo'yinglar. Agar qishloq legenda desanglar, qishloqni yaxshi ko'rsanglar, qishloq legenda deb like bosib qo'yishni obuna bo'lishni unutmanglar. Yana bas, hamma meni yaxshi ko'rishdan foydalanyapti. Ko'rchi, aylanyaptimi? Yo'q. Menimcha yo'q, qishloqqa. O'zim yo'q dedimki, garang, mana o'zi to'g'rilayman. Xo'sh, mana bunday qilamiz. Buni. Xo'sh, bundan yo'q, yana aylanmayapti. Nimalar deb ketding? Hoy, garang, men yuraveraymi? Joyida qol. Bo'ldi, yur, bo'ldi, tashladim. Давай-chi, yur, давай. Yermas, kreativdamiding? Ha. Yur, bo'lsa o'z vaqting tugaydi. Sakrab sakrab yurasan, bilasan-a? Bilaman, lekin bu arqoning nima uncha tez kelyapti? O'yinda bundan tez edi. Qo'rqma, ulgurasan. Qotib qoldi. Qishloqqa bu qotib qoldi. Aytdim, bu redstone'da xo'z emasman deb. Yana nimaga gapiradi bular? Xo'p, keyingi o'yinga o'tamizmi? Ha, o'tamiz. Xo'p, pachog'ala, tanla. Ketasanmi, qolasanmi? Qolaman-da, agar ketishni tanlasam o'zim bilaman nima bo'lishini. Молодец, молодец, nima bo'lishini biladi. Qani yur. Yana shu eshik, yana shu eshik. O'zing ham o'tolmayapsan. Kechirasan. Qishloqi mendan birinchi marta kechirim so'radi. Qanday baxtiyorman. Menda kechirimga shuncha bo'lsa, oyog'iga yalasan nima qilarkansan, a? Yiqilib qolsang kerak, yiqilib qolsang kerak, a? Qishloqqa yuryapsanmi? Qotib qoldim. Qishloqqa. Ha, bo'ldi, ketdik. Qishloqqa o'zi aniq bilasanmi qayerga borishni? Cheki-poki. Ko'rdik, cheki-pokilikni 3 soat aylantirib yurding-ku. Xuddi kutilgandek yana 3 soat aylantirib yurdi. Qishloqqa o'yinlardan ko'p o'yinlargacha yetib kelish meni ko'proq charchatyapti. Xullas, tanla. Nimani tanlayman? Tanlashga imkoning yo'q, man bosib qo'yyapman-da. Senga tezlik effektim beradi. Sen mendan qochishing kerak. O'ngacha sanayman, yugur. O'ngacha qochib yashirishing kerak, yo'q, mana eshikni topishing kerak. Yugur. Xo'p, ketyapman. 10, 9, 8, Namuncha tez. 7, 6. Endi nima deysan siz? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bo'ldi, bu yog'iga qishloq eshitmaydi. Jin ursin, kelyapti. Yo'q. Demak, так, men qayerga yashirinishim kerak? Mana bu eshikni nega men buzolmayapman? Chin rostdan, menimcha Yetib keldim. Yo'q, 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 yugur, yugur, yugur. Xayriyat, hamki menda tezlik effekti bor, bo'lmasa nima qilardi bu nima? Yo'q, nima bo'lganda ham qishloqqa meni topolmayapti. Shunisi meni ko'proq xursand qilyapti. Xo'sh, qishloqqa topolmaydigan joy, qishloqqa Topdim, topdim. Bo'ldi, ba'zi bir sabablarga ko'ra shu yerda videoni to'xtatamiz. Xayr, salomat bo'ling. Obuna bo'ling. Qishloq bilan ko'proq videolar chiqishini istasangiz, tezroq meni 700 ta qiling kanalimni.